Alaykum. Sizlar bilan Felixda, bugun biz sizlar bilan Discordda ochish, Discordda ochishni ko'rsatib o'tamiz. Qani, ketdik. Birinchi bo'lib Play Marketga kirib, Discord поиск ga mana Discord deb yozamiz. Uni ko'p odam Discord qilib qo'yapti, u noto'g'ri. Discorddan. Bu to'g'ri. Bolalar, mana yerda ma'no bo'ladi. Ikkinchida Discord. Sizlar, men o'tkazib olganman, endi sizlar o'tkazib olasizlar, men o'tkazib bo'lganman. Qani, ketdik. Короче, bunaqa joy chiqadi. Birinchi bo'lib bu yerga yozamiz. Tugmaga. Registratsiyaga. Mana yerda nomeri borlar nomer yozadi. Men nomerim yo'qligi uchun emailimni yozib olaman. Mana yozib oldim. Yozib oldim. Mana endi bunaqa qilib olamiz. Nextda yozamiz. Shu tugmani yozamiz. Endi display name u degani ism qo'yiladigani. Ism qo'yamiz. Masalan, men Felixni mayli 496 qilib qo'yaylik. Yo'q, 181. 180. Hozir bolalar. Короче, mana topib oldim hozir. 681 ana. 681 next yozamiz. Endi mana yerda to'g'ri keldi. Endi mana yerda pasport, masalan, pasport bo'lishi kerak. 18 pluslagi yo kichkinalar bo'lsa, любой ayollarniki yo o'zlariniki bo'laveradi. Короче, qani yozib olamiz hozir. Bo'ldi, yozib oldik endi. Bu mana shu tugmani yozamiz. Voy. Pas. Shu tugmani yozamiz. Endi mana yerda bunaqalang bo'ladi. Men buni o'zim ko'rsatmayman. Mani короче, qilganlaringdan keyin shuni yozasizlar. Shuni. Shu tugmani yozasizlar. Men ko'rsatamayman, chunki bunaqa sir u bolalar. Masalan, ketdi. To'xtab turaman ungacha. Yozib olib, next yozib, men create account yozib olasizlar. Men galchka qilib qo'yay hozir. Короче, bo'pti hozir. Короче, shu tugmani yozamiz. Короче, bola shu tugmani yozganlaridan keyin shu tugmani, короче, tugma chiqarmaydi. O'shani yozasizlar, men ko'rsataman. Masalan, bo'pti hozir. Shu tugmani yozamiz. Endi bunaqa narsa chiqadi hozir. Mana bo'yab qo'yay. Bo'pti, mayli. Короче, shu tugmani maytni bilsanglar narsalar turibdi. Qani? Ay, qo'yib. Maytda narsalar turibdi. Buni to'g'ri qo'yishimiz kerak. Masalan, manni masalan, maytga qo'yamiz. Maytga. Bunaqa tushib bo'lsa. Davay. Haftada 7 kun sizni xizmatingizdaman. Kimdir bu ishni qila oladimi? Ko'plab odamlar halok bo'lishadi. Siz ularni qutqarishingiz mumkin. Men nizamiz hozir. Tak. Skip desa, manni endi maytga qo'yamiz. Maytga qo'yadim. Maytga. Pasentga skip tugmasi bor. Men skipda ezib olasizlar, men chiqib ketibman, uzr. Endi bolalar, Maytda chiqib qoladi. Buni kutib turamiz 1-2 kun. Masalan, men hozir soat 23:24 o'tdi. Ertalab qarasak ochiladi. Bu videoni YouTube kanalga qo'yaman. Sizlar bilan Flex bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar.